tuzatib bo'lmaydigan bemor yo'q. Faqat noshud tabiblar bor degan edi 18 yoshli Ibn Sino. Insoniyat tamadduniga beqiyos hissa qo'shgan ulug' alloma, tibbiyot ilmi sultoni, xastalarga shifo ulashgan buyuk zot. Ibn Nafis qon aylanishini tavsiflagani rost, ammo Ibn Sino tufayli bunga erishganini o'zi ham tan olgan. Chunki qon aylanish jarayonini ilk marta Ibn Sino anglab yetdi. Buyuk mutafakkir bobamiz Abu Ali Ibn Sino haqida hikoya qiluvchi badiiy hujjatli film. 29-iyul soat 20:00 da hujjatli kino ekrani. Sharqdan taralgan nur.